Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Ina, xudo xohlasa, proyektimizni boshladik, Ehson loyihamizni. Ina щебень, yanda sement keldi, hozir chaya, do'stlar ham keladi. Ina Ushinboyamiz ham xursand bo'lib turibdilar. Endi bizlara Inshaalloh. Endi bizlara xudo xohlasa beton quyadigan ustalar kerak. Shuning ustalar bo'lsa, shu Ehsona o'zimizni hissamizni qo'shamiz degan ustalar bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Endi iloji boricha tezroq boshlaymiz. Hüseyin buva, Azrak. Shetti. Xudoga shukur. Inshaalloh. Boshladik mi? Xudo bilsa. Xursandmisiz? Ava. Joni tani sog' bo'lsin. Xalqimizga bir vajda bering. Xalqimizga rahmat. Shu tomonlama yordam berib turib, qo'llab turganlarni Xudoyim shu nima deydi, ishlarına omad. Xudoyim shu uzoqda yurganlarga sog' salomatga, omon sog'aniga, xo'jaligi bilan oyda omon sog'an o'tirganlar. Borana baraka, hammasiga sog'lik, omonlik tilayman. Avvalo boshi rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Shunga bir yana bir ehson etsangizlar, shu tomonlama, shu bitish tomonlama layklar ko'proq bosinglar, Xudoyim. Tarqatib, eng. Ha, tarqatib. Xudoyim shu 15 kun ichida girsam, inshaalloh, Xudo bilsa, hammasiga sog' salomatlik, omonlik bo'lg'ay. Jonlaringiz, sog'laringiz, taningiz, joningiz sog' bo'lg'aysizlar. Azizlar, qo'llab-quvvatlab turasizlar, duoda olasizlar. Xudo xohlasa inshaalloh bitiramiz. Ey,